kendimden keçirim sormak için ben durup uruf arıyorum ben. Yüzüge. Saçıdan tarttım. Ne uruş cel bu vattı? Kim kimi kapa kapattı? Fet diyor kızı. Oyunu uruyan sizler de bir kaçan uruşumu da bilmiyorum ben. Lekin sizden keçirim sorayım ben. Rence tikenin çindilden keçirgin beni keçir. Keçirmek en yaxşı hislettir aslı. Keçir deyip aytmaklik hakikat fazla. Bir-birin rancitmak günah emas mı? Köp yaşap, hiç savab kılmaydıgenler. Keçirim suraşını bilmaydıgenler. Keçirgin beni keçir. O deyotken her bir dakikat bu ham narsani o'zgartirish uchun yana bir imkoniyatdir. Mana shu imkoniyatdan to'g'ri foydalangan bugungi mehmonimiz Xolisxon Musirova. Meni kechir dasturiga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'lovda turaman. Bektim rayonida o'tmida turaman. Mahallada oilali. Yo'q, men oilali emasman, ajrashganman. Qaytib kelganman. Farzandlaringiz bormi? Yo'q, bo'lmagani uchun ajrashganmiz. 6 yil yashaganman, farzand bo'lmagan. Demak, ota-onangizni uylarda yashaysiz. Ota-onam o'tib ketganlar yo'q hozir. Faqat bitta hovlida ammam, akalarim, kenaylarim yashaymiz. Kenaymdan kechirim so'ramoqchiman. Kenaym dilimni yomon og'ritib qo'yganman. Endi oilada bo'lib turadi-yu, men o'zi yomon ko'raman. Oila er xotinining yoniga kirishga, o'rtasiga kirishga. O'sha gapni kenaymga aytgan, kenaym aytgandan keyin akam bilan urushayotganiga o'lib ketgan deb akamni shunaqa degan ekan, sen akamni shunaqa deyapsanmi deb turib urib yuborganman yuziga, sochidan tortdim. O'shancha har kenaymni ko'rsam qiynalib ketaman. Kasal yotganimga ham kenaym qaragan mana. Mana senga yotganimga nima qilib beray, nima yegisi kelyapti, nima desa shuni qilaman deb aytgan kenaym. So'raganman o'sha yotganimda ham balasada, mani kechiring. Bilmasdan sizga qo'l ko'tardim. Man o'sha balasaga yotganimga rosa og'ir edi. Qon quyishgan manga. O'sha yerda so'raganman, qachon o'lishimni bilmayman. Lekin sizdan kechirim so'rayman. Mani kechiring. Bilmasdan qo'l ko'tardim. Sizga deb so'raganman. Baribir har ko'rsam vijdonim qiynalaveradi. Akamdan ham so'raganman, mani kechiring. Xotiningizga unaqa demoqchiman sizdim deb aytganman. Kelayman aytgan kechirdim sani degan baribir o'sha odam kerak bo'lar ekanda baribir oxirida. Shunaqa deb aytgandan keyin men aytganman, kenayi shunchalik menga yaxshilik qildingiz, mani kechirdingizmi chin yurakdan desam kechirdim dedi. Lekin qizi o'sha yerda edi, 7 yosh qizi. Har mani ko'rsa, amma siz o'yinni urgansiz deb gapiradi. Afsuski bu narsa bolani xotirasida qoladi-da. Sening bu voqeaga qancha vaqt o'tdi? 2 oy o'tdi. 2 oydan beri baribir har ko'rsa, men o'zim eslayman shuni. Har ko'rsam esimga tushaveradi. Ismlari nima? Fotima. Fotima Zuhrola tushgan bizga kelin bo'lib. Albatta, bizani hozir kuzatib o'tirgan tomoshabinlar ham o'ziga kerakli xulosa qilishadi va o'ylaymanki, hech kimni boshiga bunaqa vaziyat tushmasin. Akam ayolini urib yuborganimdan keyin gaplashmaganman bilan. Ancha. Keyin kirib kechirib so'raganman. Mani kechiring, bilmasdan urib yubordim deb so'raganman, qayta so'raganman shu gapni. Nu baribir ham o'sha kuni akam aytdiki, baba o'sha hozir sen urib yubording, kechirib so'rayapsan, qachonlarda baba bir-biringga kerak bo'lasan. O'shaning uchun mana shu urganing, mana shu urushganlaring oxiri shu bo'lsin. Ko'rganlar, eshitganlar nima deydi? Ana qaynisinisi kelgandan keyin mana shunaqa urushi, bir-birini so'kib, mana shunaqa gaplarni gapirib deb odamlar aytmaydimi? Nima deydi ko'rganlar, eshitganlar? Tabiiy hol, hamma gapiradi. Avvalambor ayol kishiga yarashmaydi qo'l ko'tarish. O'shaning uchun dedi, o'sha aqlingni yig'ib ol dedi. Ertaga gapiradi baribir. Bittasi emas, bittasi gapiradi. Shunaqa bo'ldi deb aytadi.
Kini mi deysen, şularını aldı ki uzun uyarlasan. Ben kini indiyem ayetemem, sengem ayetemem. Hiç kaçın birbirine kolini kurtarma, iyi katıl gapirma. Baba kereyi bulamız birbirimiz. Bu beş köleydin yok, yakşı yaşayış gereği, yakşı gapirış gereğidir. Ki ankem şuna kadar gapir geldi. Kola verirse hem öyle bitti uyda yaşayışla doğru. Bitti uyda yaşayış. Koz kozge çüşedi akar. Oza akem uyda yaşayabilirim ben. Üçte uyu soğuyen, iki de uyunu menge birdi. Kariye kanı kimi kırbağına kez var ki? Mandım ki turmuşa çıkmayayım ben, hayatım bulmadı. Yine turmuşa çıkış niyetim yok diyelim ki. Kendi kendime hakem ettim ki, bakın ben böyle tuğu veremem senin. Özü veremem, özü katta kılıp, özü kariydi. Rast bulam yok de oksiyatken bu sebep. Kendim şuna kadar. Kanıka alı canım. Veremem bitti bulamadım, maşı iki de bulamam sizdeki. O'zingiz tarbiya qiling. Mana shu uyam sizdagi. Faqat hech qachon bolam yo'q deb o'ksinmang. Hozir yana ikki qat. Uni 90, undan 90 ta o'zingizga beraman dedi. Siznikini ham, menikini ham. Siz ham onalik qilasiz, men ham onalik qilaman deb shunaqa deydi. Qarang, sizga juda mehribon ekanlar. Ilohim tanjonlar sog' bo'lsin, bolalarga bosh bo'lsinlar. Endi qarang, bu gapni har bir ham gapira olmaydi, qarang. Hatto siqib chiqib yuragidan 9 ay ko'tarib, ne dardlar bilan mana shu dunyoga tug'ilgan chaqaloqni sizga bermoqchi ekanlar. Siz iltimos sizdan buni nihoyatda siqqa yuragingizdan qadriga yeting. O'shancha shuni beraman. Hech qachon bolam yo'qdi menga. Men shu bola seni bola. Men akang bo'laman boshqa. U hamma ham aytmaydi unaqa deb. O'z-o'zingga beraman. Hech qachon mana bolam urdi yo o'ksitdi demayman. Çünkü bitti sinimsen, başka sinim yok. Oyumda bitti sensin. Şu bolamda senge biremandım şuna kadar. Kana kolum yanamandım, geçirim sorabilme kereyimle. Şunçeli kısayım. Şunçeli bana geçirim. Yani bolasını ya biremandım, uylarını ya bir yaptırdım. Uşanca her kursam isimge çürettim uşanarsın. Ortaya çiş kereyemezken de yeri patırdım. Çünkü hazır urushsa bir pastırı bitti bu. Yer hatını urushsa da kerimali kuruşu şunu da etkiledi. Sen şunu uyladım değil mi? Abu Sakit'e ben sarf etki sottamam bolları bana. Nasi bollarım sizge. Siz bana yürüldü. Kendim şuna kadar. Uşala bana tırıçilik ama. Keçirim soruş ağır. Keçir mağımdan ağır. Elim yine yığınsa. Şikeste yürek ağır. Ekilmez baş kikinin hayesi yok ahır. Goya kulegen dara hayatı açık dahır. Sanjalik sizni xafa qilgan bo'lsam meni kechiring. Do'ston aka sizdan meni kechiring. Xafa qilgan bo'lsam, dilingizni og'ritgan bo'lsam. Muruslan aka siz ham meni kechiring. Siz ham meni akamsiz. Jigarlarimsiz. Boshqa hech kim ulardan boshqa. Meni kechiringlar. Dilingizni og'ritgan bo'lsam. Bo'lmasam hozir bugungi suhbatimizdan unumli foydalanamiz deb va otlanamiz, yo'lga tushamiz. Kiningiz hozir uydalar. Ha, uydalar. Bu ham suhbatlanamiz. Keçirgin beni keçir. Qadrli bor ekan bu yerda. Ana aravalar. Buda ishi ham bor ekan. Chiqiladigan odati ham bormi? Ha, chiqib boradi.
Hormela, selamu aleyküm. Doğru. Yaş mısınız? Selamat mısınız? Doğru. Bu acayip bir kere. Şimdi remont geçiyordu. Yok, bir yada, bir yada. Hemen ne kadar? Assalamu alaikum. Yaş mısınız? Selamat mısınız? Bu Milli Kanal'da beni keçir, dasturdan kelgan edik. Nima urush janjal bo'yapti? Kim kimni xafa qilyapti? Xafa qilish yo'q. Biz yarashtirish uchun yetib keldik bu yerga. Yaxshi. Kim bular? Bular akam bilan Sanjar akam. Bular ammam. Selamat mısınız? Sanjar aka salomlaringiz yaxshimi? Bular? Bular ammam bo'ladilar. Hammasi bo'ladi. Ama ha salam alaykum. Kim xotirob yurayotgan? Bular sinilar bo'lar. Sinilar. Qani bizi sababchimiz. Kirib ketdilarmi? Yo'q, ketdilar. Bu nima yaradilar? Kirib keladi. Chaqir. Bu chaqiring, uyalmasinlar. Aka, yaxshimisiz? Sekin rahmat, ha, xudoga shukr. Bola katta bo'lishyaptimi? Ha, bola katta bo'lyapti, rahmat. Charchamasdan? Ha, sekin rahmat, xudoga shukr. Nechta jon bu hovlida yashaydi? 4ta, 4ta. 4ta. Bolalardan nechta bo'yapti hozir kichkinalar? 12-13ta bo'ldi. Nechta? 18ta. 18ta. Badavlat ekansiz. Ilohim bilan to'ydi. Bolalar bo'ladilar, katta ekan. Mana bu yoqqa kiringlar. U yerda nima qilishyapti? Shashlik pishirishyapti. Bitta katta ekan. O'rtancha ekan. Yaxshi. Kim udir tavallud kunimi bayram? Yo'q, bolalarga o'zi qilib berishyapti. Bolalar yegilari kelganiga shunga qilib beryapti. Qirilik chiqargan. Çırağı var mı? Kanı çırağı? Çırağı yedi o. Çırağın yok öyle. Kene imanı kesirin. O çırağın yok var öyle. Kapı bulayım. Toktay. Davay davay bak çırağı. Ben size kesirim sonra şu sürtüşke konuruldu. Bana kesirin keneyi. Kuvni zavrıt gelmesem. Siz için var öyle. Ben sürücem. İnternet bana keçirin, kendime size yakışık koruma. Keçirin için yürekten keçirip sorayım ben. Kendime bana keçirdiğiniz var. Kendime bana beni bir tanışı var, Fatima Khan'a isimleri. Vay uzun örgülü, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yaşı mısınız? Boşlarına açtığınızı yüzünü koruyun uzun örgülü. Yok, cüde yaşı. Menge karı. Tırıyım bu basam, uzun örgülü. Yürüyün, yürüyün. Bana biz icatkarlar rengbaren konudanlarına taşrif buyuramız. Lekin bu yerde ilk bar gelişim. Cüdayım acayip, bağırıkın. İnsanlar yaşarken kalırsa bolacan, un, su, kısıtı. Farzan içinde ne var alayım? Koyulman, koyulman. Bak kino bab. Havlu. Bu aşkına kanala kahramanımız. Uzun örgülü. Mali hazır kahramanımız. Uzarge biraz karavasınlar. Çünkü ben bilişim için biraz bu da cenceli. Bu genge o şavadda. Çünkü biz başlar. Şimdi başlar görünmeli uğramadılar. Mali kaka. Ake içkerge kireylik mi? Keçirgin beni keçir. İki ay burun kapa gerçeliğiler bolu bu. Bu xonadonda. Hali ayb kimdaligini bilish kerak avval odam. Bexosdan qo'l ko'tarib yuboribdilar. Doktorga ketdim deganiga men o'sha anaqa qo'rqib qoldim-da. Bularni deb yana urushib qoldim-da xo'jayin bilan. Chunki o'sha paytda buni onasi yo'q deyonida. Kechirgin meni kechir. Fatimaxon, tuzumisiz? Tinchlikmi nima shovqin? Kim kimni xafa qilyapti uyingizda? Ularga shashlik qilib berishimiz kerak edi bu. Kimlarga? Kızım bilan o'g'limga. Kecha onam uydan kelishganda shunga shashlik qilib bering, shashlik qilib bering. Qo'lini kuydiribdi-da. O'shanga adasi menga baqirib berdilar. Xo'jayinim jahli chiqib ketdi. Boriga shukr. Shukr, qata yaxshi yomon kuymadimi? Yo'q. Eng kerakligi Alloh muzassirasin. Mana qaynisingiz bizga murojaat qildilar. 2 oy burun biroz xafagarchiliklar bo'lib o'tdi bu xonadonda. Asab ketsa, aql ketadi deganda. Bexosdan qo'l ko'tarib yuboribdilar. O'shanda ham beri et-etlarini yeb,
juda vijdon azobida qiynalib yurgan ekanlar va bizni meni kechir dasturiga murojaat qildilar. O'sha bular ertalab chiqib ketdi doktorga, u yoqqa keldim, akasidan so'rayman, telefon qildingizmi? Qatta desam, telefoni o'chiq, nimaga mendan so'raysan? Bularni deb yana urushib qoldim-da xo'jayinim bilan. Nimaga mendan so'raysan, telefoni o'chiq. U yoqda bular uyni tozalab, sixiyashirib qo'yganlar, unga telefon qilsam, telefonlari zaynit. Endi xijolat bo'ldim, nimaga telefoningiz zaynit deb so'rashga. Qatta qoldi bu, qatta qoldi deb o'shani ish qo'yman, xayol bu yoqqa ketyapti-da. Tinchlikmikan, doktorga ketyapman. O'zimizasi yo'g'ida, ha. Aytardi-da, keyin men bu yoqqa ketyapman. Hayron bo'ldim, aytmayapti. Doktorga ketdim deganiga men uje anaqa qo'rqib qoldim-da. Çünkü boshi aylanadigan nimasi bor de, nima bo'ldi? Akasidan so'rsam, akasi baqirib edi. E bo'ldi, ishim yo'q dedim-da, shu bilan ishimni qilib, bular bilan baqir chaqir qilib o'tirgan joyim edi. Mana har bir xonadonda bo'lib turadigan narsa. Bo'ladi, bo'ladi. O'zim o'rgilay, mana endi. Endi u narsaga endi ancha bo'lganman. O'sha paytda yo'q, o'sha uni kechiradigan ish emas. Endi oilada hamma janjal bo'ladi, boshqa. Agar janjal bo'lmasa shirin bo'lmaydi hayot. Ayol kishilar ham, erkak kishilar ham men unaqa xafa bo'lib yo ko'nimga olib, o'sha paytda aytganman, o'sha urush bo'lgan paytda hali ayb kimdaligini bilish kerak avval odam deb. Kim bular banitsaga yotib qolgandan keyin keneyi o'shanda men bilmasdan qilgan ekanman, hozir onamni o'rnini bosvasiz deb shunaqa dedi. Men qo'limdan kelgancha hammaga yordam beraman. Çünkü o şapette bunun anası yoktu yani de. Hatta herkesten yaşırınca iş kılamam. Kanisiyim o zaman. Herkes kılınca işlerini kılamam. Çünkü ben onunla koynumda kırım yok. Maile ne ben bozayım. Lekin ben o uruş cancan. Hatta ben koynumda saklap oturmayayım. Kim bile uruşsam bir saat. Lekin o'sha paytda bari o'sha daqiqalarda kimdan bulardan kutmagandingiz-da, aynan shu qo'l ko'tarish ayol kishiga xos narsa emas-da, xunin narsa. Ikkalamiz opa singildek, bu bitta qaynisi emas, yana bitta qaynisi bor, qaynopam bor. Qaynopam bilan ham doim urushamiz, baqir chaqir qilamiz. Ular endi katta bo'lsa ham, ular gaplashmaydimi? Men gaplashib ketaveraman. Kim bilan bo'lsa ham, urushgan bo'lsa ham. Lekin bularda shunaqa odat bor-da, bitta odam bilan urushdimi, ko'ngli qattiq hech gapirgisi kelmaydi o'zidan qot. Men ayb ularda bo'lsa ham, o'zim men aytaman, yo'q, ayb ularda bo'lsa ham odam kechirimli bo'lishi kerak. Chunki baribir ishimiz tushadi kattalarga. Qaynanam bilan ko'p urushib qoladi, men aytaman, yo'q, unaqa urushish kerak emas. Bu onani o'rniga ona bu, ammamiz. Onani o'rniga ona, otani o'rniga ota bula. Uyga olib bordim, u anaqa bo'ldi, oyim ham bularga aytdi. Unaqa qilib yurmagan, bitta odam bilan urushdimi? Shu yarashmaydi-da, kechirim so'ratsak ham yo'q deb turib oladi. Shunaqa odati bor-da. Endi hozir menga bu kutilmagan bo'ldi. Men unaqa ko'nglimda saqlab, u narsa o'tib ketdi. Sizlardan eshitdik. Kechiring. Men bilmasdan gapirib qo'ydim. Bilmasdan sizga qo'l ko'tardim. Bunaqa niyatim yo'q edi. Qilgan ishimdan afsuslanaman. Biz hech qachon unaqa urush janjal bilan bir-birimizni ko'nglimizni og'ritganimiz bilan uzoqlashmaymiz hayotda. Aytaman, biz oilamizda ko'p janjal bo'ladi. Men unaqa ko'nglimda gina saqlab yurmayman. Chunki avvalambor biz o'zimizni gunohimiz ko'p, Xudo kechirsin bizni. Xudo kechirsin. Biz bandadan emas, Xudodan kechirim so'rashimiz kerak. Chunki bizning gunohimiz juda ko'p. Bilgan, bilmagan gunohimiz. Men bulardan xafa bo'lganim ham yo'q. O'shandan keyin qizim kuyib qoldi. Qaynanam aytdilar, bularni olib bordilar meni oldimga 16-chi banisaga. O'sha paytda urushdik, gaplashmagandik. Shunaqa qaynisini olib keldim, pastda turibdi. Nimaga kirmadilar? Desam, qanaqa kiraman? Shunaqa nimaga dedim, men ko'nglimda anaqa qilib saqlab yurganim yo'q, nimaga kirmaydilar? Keyin endi shunaqada pastda turibdi. O'zim tushdim keyin oldilariga. Unaqa qilmaydi. Mayli, endi qaynisinim bo'lgani bilan mendan kattada. Mendan katta. O'shancha hurmat qilib siz deb nima qilaman, lekin mendan katta qaynisin. Men hech qachon ko'nglimda gina saqlamayman. Umuman. Avvalambor murojaat qilibdi, shunisiga ham rahmat. Bu ham bir hurmat. Bular Alloh hurmat qilibdi shunchalik darajada. Rahmat, sizlarga ham rahmat, bularga ham rahmat. Ko'nglimizda lekin unaqa ginalik yo'q biz. Umrbod, umrbod. Alloh razı bo'lsin. Sizning baxtingizga qarang.
qanaqa iymonli, mehribon, jigaringiz bor ekan. Bularni qo'ynini og'ritish, bularni xafa qilish, men og'ritishim mumkin, xafa qilishim mumkin, bulardan kina saqlashim mumkin. Xo'jayinim bilan urushib qolsam ham ko'nglim og'ridi, boshqa qiladi. Xayolimga ota-onasi yo'q, shu narsa keladi men. Chunki bularga qanchalik qilsak, Xudo bizga shunchalik qiladi baribir, yetkazadi. O'shancha men bulardan xafa ham emasman, o'sha paytda o'tib ketganmi, men eslamayman u narsani. Chunki hozir menga sinimdan baland qaraydi, kasal bo'lsam yonimda turadi, ishlarimni qiladi, boshqa qiladi. Qolaversa sizni farzandlaringizdan bularga yordam berar ekanlar, bozorga chiqishadi. Bozorga chiqishadi. Men aytaman, mayli, chunki bularning farzandi yo'q. Unaqa hech qizg'anmayman. Masalan, men bolalarim qishda ham, yozda ham chiqadi, gapni ochig'i, unaqa yashirish niyatim yo'q. Qishda ham chiqadi, yozda ham chiqadi. Men aytaman, mayli. Agar men o'zim shuni olib chiqib, o'zim shu ishni, o'zim tirikchiligimni o'zim bolalarim bilan qilsam, bu inson bitta bo'lib qoladi. Bolasi yo'q, tim bo'li. O'shancha men aytaman, siz chiqavering. Gapiravering, urushavering. Bugun ham ertalab etotdi bolalarim olib ketganda, ammam bizni urushdi, kechirasa urdi. Mayli, indamaga ammang. Oldida gapirgan, orqasidan gapirmagini bular bilan urushib kelayotgan edim o'zi. Endi maslahatim, bolalarni urushing, tushuntiring, lekin qo'l ko'tarmang. Bolalar baribir ham xotirasida qolib qoladi bu narsani, Fatimaxon. Ertaga katta ulg'aygandan keyin mana bizaga amma qo'li ko'targan edilar. Mehrlari bor, baribir ham biroz boshqacharoq bo'ladi-da. Bolalarimga qaraydi, o'zimga yordam beradi. Ishimga ham, boshqaga ham yordam beradi. Xudoga shukr, yaxshi, men nolimayman. U o'tgan narsadan men xafa ham bo'lmayman. Ko'nglimda mashincha bo'lsa ham kir qolgani yo'q-da. Uni sezib turibman. Gaplaringizda, ko'zlaringizda narsa yo'q. Kimdan bo'lsa ham. Siz qarang, mana bitta xonadonda yashaysizlar, avvalambor ham mehribon, ham umumiy gina saqlamaydigan bir iymonli, xolis bir shirin so'z kinejoningiz bor ekan, haqiqatdan ham, lekin arzigulik mana bizga murojaat qilibsiz. Qidildan sizdan mana kechirim so'rayaptilar xalq oldida. O'ylaymanki, boshqa hech qachon bu bunaqa vaziyatga tushmaysizlar, ilon hech qanaqa urush janjallar bo'lmasin. Kechirgin meni kechir. Avvalambor yana mana o'sha qalblarni kemirib turgan narsani mana hozir shu dasturimiz orqali chiqib ketdi, to'g'rimi? Ilohim, bunaqa to'qnashuvlar boshqa bo'lmasin, hech kim bir-birini dilini ranjitmasin, qo'l ko'tarishlar umuman bo'lmasin. Bu ayol kishiga umuman xos narsa emas. Azizlarim, bu meni kechir dasturi edi. Men bilaman, kechirim so'rash uchun ilk qadam juda-juda og'ir bo'ladi. Kimdir kechirim so'rashni astoydil xohlasa-yu, ammo jur'at qila olmasa, biz buni birgalikda uddalaymiz. Banda borki xato kor, yoqdan berar ozor, o'rtadagi rishtalar aziz axir qadri bor, barcha bu yo'qotishlar o'zgaradi aslida, mehrli bir so'z bilan kechirdim meni kechir. Kechirgin meni kechir. Kimdan kechirim so'ragan bo'lardingiz? Men meni mehr bilan katta qilgan, o'zi ko'rmagan imkoniyatlarni menga yaratib bergan otajonimdan kechirim so'ragan bo'lardim. Men shu yoshimgacha dadam menga faqat hayotni yaxshi tomonlarini ko'rsatdi. O'zi ko'rmagan yaxshiliklarni, o'zi ko'rmagan sharoitlarni yaratdi. Men yoshligimdan o'qimishliklar davrasida katta bo'ldim. Shu payt men o'sha odamlarning ichida yurib dadamga bitta savol berdim. Dada, siz nimaga o'qimagansiz? Nimaga siz shunaqa obro'liga ega emassiz deb ko'ngillarga tegadigan gap aytgan edim. Doim shu gapimdan afsuslanamanda. Dadam meni ko'rib turgan bo'lsa, ming bora uzr so'ragan bo'lardim. Dadajonimdan kechirim so'ramoqchiman. Ularni haj safariga olib borish niyatim bor edi, afsus obro' olmay qoldim. Avvalambor yaqinlarimdan, onajonimdan kechirim so'ragan bo'lardim. Yaqinda qattiqroq gapirib qo'yib, diliga azob berib qo'ygandim. Onajon, meni kechiring, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Dadajon, sizni ham juda ham yaxshi ko'raman. Bu hayotda men onamdan uzrimni so'rayman. Onamga ko'p ayblar qilib qo'yganman. Onajonim, meni kechiring. Agar siz dilingizni og'ritib xato qilgan bo'lsam, onajonim, men sizni yaxshi ko'raman. Umrim oxirigacha, onajon. Hasomiddin do'stim, uzr,
ranjitganman dadangda. O'shanga kechirim so'rayman. Vasila o'rtog'im bilan Muqaddas o'rtog'imdan ikkalasini ko'p xafa qilib qo'yganman chunki. Men onamdan kechirim so'ragan bo'lardim. Chunki ko'p onamni dillarini og'ritib qo'yganman ba'zi paytlari. Ba'zi paytlari qo'pol gapirib qo'yaman, shunga ranjigan bo'lsa uzr so'rayman. Akamdan, akamni gapini aytganini qilmaganim uchun kechirim so'rayman. Boshqa unaqa ish qilmayman, har doim aytganini qilaman. Akajon kechiring. Avvalambor ota-onamdan. Chunki haddan ziyod noshukrlik qilaman. Meni dunyoga keltirgan bo'lsa ham noshukrligim uchun kechirim so'ragan bo'lardim. Adamlarni xafa qilib qo'yganman, ozgina noto'g'ri gapirib qo'yganman, ko'ynilarini ortib qo'yganman. Adamlardan kechirim so'rayman. Meni kechirsinlar. Avvalambor o'zimni qaynonam, oyjonimlardan kechirim so'ragan bo'lardim. Bir marta xafa qilib qo'yganman ularni, to'g'risi aytolmayman qadrda. Oyjonim kechiring. Boshqa qaytarilmaydi uzr. Adamdan kechirim so'ragan bo'lardim. O'zlari bilarlar, yomon qattiq xafa qilib qo'ygandim. Bitta qizlariman. Ishonchlarini oqlamaganman. Meni kechiring dodajon. Men sizni ham yaxshi ko'raman. Onamdan uzr so'rardim. Injillik qilgan paytlarim bo'lgan. Bitta farzandman-da oilada. Agar onajon sizni xafa qilgan bo'lsam kechiring. Sizni yaxshi ko'raman. Onamdan kechirim so'ramoqchiman. Kecha qattiq dillarini og'ritib qo'ydim. Bizga katta tanlovimiz bo'ldi. O'sha tanlovdan o'ta olmadim. O'shaning uchun ayam rosa kutdilar-da. Ishonchimni oqla olmading dedilar-da. O'shanga xafa bo'lib, yig'lab berib, arazlab kecha xafalashib qolganmiz. Xudo xohlasa bundan buyog'iga qattiq harakat qilib, ishonchlarni oqlayman. Xudo xohlasa. Oyjon, meni kechiring. Masturani tez-tez xafa qilib turaman. Yig'lab beradi, yupatish qiyin bo'ladi ba'zi paytda uni. Lekin o'taman, qo'limdan kelgancha harakat qilib. Boshqa kechirim so'rayman-u, boshqa xafa qilmaslikka harakat qilaman. Baribir bo'lib turadi o'rtoqchilikda. O'rtoq meni kechir, boshqa qaytarilmaydi. Onajonimdan uzr so'ramoqchiman, chunki biz 3 o'g'ilmiz. Shu paytgacha hech kim mezor qilmay katta qilishdi. Ota-onamdan uzr so'rayman, chunki ularni doim ko'proq qiynaganman. Masalan, hozir ham mana shu yerda o'qiyapman, tatuvda o'qiyman. Onajonimdan kechirim so'rayman, ko'p xafa qilganman sizlarni, ko'nglilarga azob berganman onajon, meni kechiringlar. Ranjitganim chin dildan, kechirgin meni kechir.